Assalamualaikum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzumuz sifat to'g'riklari va eksport auditorlari. Rejamiz bo'yicha demak, sifat to'g'riklari rivojlanish tarixi, Yaponiya va Amerika sifat to'g'riklari, Yevropa va Xitoy sifat to'g'riklari haqida bo'lib o'tadi. Endi sifat to'g'riklari o'zi nima? Sifat to'g'riklari biz avvalambor tushunib olishimiz kerak. Bizda to'g'rak tushunchasi juda ham bir tor doirada qabul qilinib tushunib kelamiz shu paytgacha. To'g'rak so'zi bu o'sha ishchilar korxonadagi jamoat tarkibidan yig'ilgan sifatga yaxshilashga qaratilgan jamoaviy tuzilma hisoblanadi. Bunda biz sifat to'g'raklarida masalan mana sifatni yaxshilashda zarur va muhim omillardan biri sifat to'g'raklari faoliyati hisoblanadi. Sifat to'g'raklari ishchilar, muhandislar va xizmatchilardan tashkil topgan ixtiyoriy jamoa yig'ilmalari hisoblanadi. Endi sifat to'g'raklarida biz har doim etalon qilib oladiganimiz bu Yaponiya sifat to'g'ragi, chunki Yaponiyada sifat to'g'raklari birinchi bo'lib boshlangan. Yaponiya sifat to'g'ragi o'sha 60-yinchi yillarda bir boshlanish nuqtasini boshladi, o'sha to'g'raklarni tashkil etish bo'yicha. Endi mana bu yerda Yaponiya sifat to'g'ragiga bir ozgina nazar tashlaydigan bo'lsak, kelib chiqish tarixini o'rganadigan bo'lsak, mana Yaponiya davlati dunyodagi rivojlangan mamlakatlar ichida ajralib turadigan mamlakat hisoblanadi. Yaponiya mamlakatida e'tibor qaratadigan bo'lsak, o'sha bitovoy texnikalar, elektronika sohasi bo'yicha yoki avtomobil sozlik bo'yicha ham dunyoda iqtisod jihatdan ajralib turadigan mamlakatlar toifasiga kiradi. Yaponiya bu rivojlanishga nima orqasidan erishdi? Mana shu sifat to'g'raklarini tashkil etish orqasidan erishdi. Yaponiya sifat to'g'raklarida masalan, Yaponiyani bir nazarda tutib olyapmizki, bitta misolga aniq e'tibor qaratishimiz kerak. Yaponiya geografik joylashuv bo'yicha tog'li joyda, asosan 70% geografik joylashuvi tog'liklardan iborat. Qazma boylik deyarli yo'q. Ular nimaga e'tibor qaratish kerak iqtisodni ko'tarish uchun? Albatta, mahsulotni sifatli ishlab chiqarishga qaratishga e'tibor qaratish kerak edi. Yaponiyada 1962 yildan boshlab ustalar va brigadalar uchun sifatni boshqarish jurnali tashkil etildi. Bu jurnal orqali nimaga erishildi? Jurnalda shu mahsulotning sifatini yaxshilashga qaratilgan talablarni yig'indisini jurnallar orqali chop etilib, ishchilar, umuman o'sha xodimlar yoki o'sha xalqni o'sha sifatni yaxshilashga qaratilgan barcha ishlanmalarni o'z vaqtida o'rganish, ularni o'qitishga ketadigan vaqtni tejash maqsadida jurnallarda chop etilib boshlandi. Bu yerda bundan tashqari quyidagi muhim masalalar jiddiy e'tibor berildi. Masalan, sifat nazorati sohasida ishlaydigan xodimlarning malakasini yoki layoqatligini doim oshirib borish, sifat nazorati usullarini targ'ib qilish, tinglovchilar uchun har bir sex miqyosida sifat to'g'ragi deb ataluvchi sexlarda sifat nazoratini takomillashtirishga asos bo'luvchi to'g'raklarni tashkil qilish bilan tashkil qilishga e'tibor qaratildi. Natija nimaga erishildi? Natijada Yaponiyadagi voqealar quyidagicha rivojlandi. 67 yilda iyun oyida 10,000 ga yaqin shunaqa to'g'raklar tashkil qilingan bo'lsa, 69 yilga kirgan, ya'ni oradan 2 yil o'tib, demak 15,000 ga yetdi. 79 yil, ya'ni oradan 10 yil o'tgandan keyin esa bunaqa sifat to'g'raklarini tashkil qilish, demak soni 100,000 tadan oshib ketdi. Endi qarang, sifat to'g'ragini tashkil qilinganligi bo'yicha masalan 100,000 sifat to'g'ragi deyilyapti. Bu sifat to'g'ragi o'sha korxonada mahsulotni sifatini oshirishga ishchi xodimlar, rahbarlar, injenerlar hammasi o'zining fikrini bildirib, o'sha mahsulot ishlab chiqarayotgan mahsulotni sifatini oshirishga o'zlarini shaxsiy fikrlarini berib boraveradi. Standart talabida ko'rsatilgan mahsulot bo'yicha talablar bo'yicha mahsulot chiqarish bilan cheklanib qolmasdan, demak, ishchi xodimlar o'sha mahsulotni yana ham sifatli ishlab chiqish uchun qo'shimcha takliflar yig'indisidan tashkil topilgan bo'ladi. Endi qarang, 100,000 ta sifat to'g'ragi. 100,000 ta sifat to'g'ragi nima bo'lyapti? Nima beryapti? Yaponiyani avtomobil sozligi, elektrotexnikasi, boshqasi. 80-yinchi yillarda amerikalik bir siyosatchi ko'chma ma'noda shunaqa gap aytadiki, biz 30-40 yil oldin yer bilan yakson qilgan mamlakat Amerikani zabt etdi. Bu albatta ko'chma ma'noda aytilgan so'z qanaqa zabt etyapti? Birinchi bitovoy texnikalar o'sha kompyuter sohasi bo'yicha bo'ladi. Yoki avtomobil sozligi bo'yicha Toyota masalan avtomobillari Yaponiyada ishlab chiqarilgan. Amerikada demak sifatli mahsulotga demak ular supermarketlarni yoki shu savdo shoxobchalarini Yaponiyadan tovar bilan to'ldiryapti. Shuni ma'noda aytdiki, demak Amerika
Rege şu siyasetçi. Biz 20 yıl sonra rege mamleket. Amerika'nı zapt etti. O bundan ki Amerika sıfatı göre ham çünkü teşkil kılışı başladı. Bunun organı çıkıldı. Amerika sıfatı göreleri, bu Japonya sıfatı göreleriden bir münce farklıların cihatı. Amerika sıfatı göreleri de, yine ulanın bir karakterli cihatlarını ayıp otamız. Karakter ama şu ki, ular işlep çıkarışının ayrı uçaskalarda tecrübevi togarekler teşkil kılıştı. Ve icabi neticede sonuna onu keng kolumda cari kılışı başladı. Demek Amerika sıfat togarekler, Japonya'nın farkı. Japonya'da toluk işçileri anda sıfat togarek teşkil kılınken bu ise, Japonya, Amerika'da ise demek ayrı korkanlarda tecrübe sıfatı da kabul kılınır. Ve bu tecrübede demek efekt alınsa, demek fayda ya ki şimdi sıfatı anı kurduğundan kengine, ama bir kolluşka oturuyor. Farklı şurada bu. AQShda to'garak a'zolari ish vaqtida haftasiga bir marta, bir soat ichida yig'ilishadi. To'garaklar ishlari esa ishdan tashqari paytda o'tkazilib, ularga oshirilgan stavkalarda haq to'langan. Yaponiya sifat to'garaklarida o'sha xodimlarni bergan takliflari yoki boshqalari bo'yicha unaqa rag'batlantirish bo'lmagan. Amerika sifat to'garaklarida esa, demak, ishdan tashqari bir soat vaqt ajratilgan ish vaqtida va ishdan keyin bu tajriba sifatida qo'llab ko'rilgan. Amerika qonunchiligida ularda xususiy korxonalar hammasi qo'shimcha ishlagani uchun oshirilgan stavkalarda haq to'lash nazarda tutilgan. Aksariyat hollarda AQSh firmalarida sifat to'g'raklari 1,5-2 yil mobaynida faoliyat yuritadi va xolos, keyin to'xtab qolaverdi. Nega? Chunki korxonalarda, bu yerda yozib o'tganmiz, korxonalarda o'sha oshishcha haq to'lashni joiz ko'rmaydi. Qaysir ma'noda mana shu to'lovlardan qochish maqsadi xususiy korxonalar bo'lganligi uchun 1,5-2 yildan keyin to'xtab qolish hollari kuzatilgan. Amerika to'g'raklarining faoliyati Yaponiyadan farqi asosan shu yana bitta jihati bor. Masalan, Yaponiya sifat to'g'raklarida 50-60% to'g'raklar o'zlarini darslarini ish soatlarida bajargan. Amerika to'g'raklarida esa o'z rejalariga ko'ra deyarli barchasini ish soatlarida qilyapti. Mana bu yerda bitta ustunlik tomoni ham Amerikada ozgina ustunlik tomoni borki, demak Yaponiyaning 50-60% sifat to'g'raklari demak o'sha ishlab chiqilgan rejalarini yoki shu o'tiladigan darslarini 50-60% korxona ish soatida qilsa, Amerika esa 100% demak ish vaqtida bajarishgan. Faqat Amerikaning Yaponiyadan farqi tajribalarini tajriba sifatida o'sha qo'llanadigan sifatni yaxshilashga qo'llanadigan yo'llarini ish vaqtidan keyin qilingan. Mesela Ford kompaniyasi o'zini to'g'raklarni yaratilishining asosiy maqsadini insonning fikr almashinuvi yaxshilash, uning ishdagi sifatini, ijodiy potensialini oshirish deb e'lon qilgan. Hatto bular bu narsani shior Ford kompaniyasi o'ziga shior qilib olgan. Va undan keyin Yevropa davlatlarida sifat to'g'raklari boshlandi. Masalan, ayrim g'arbiy Yevropa mamlakatlari, Yevropa mamlakatlarida sifat to'g'raklarini tashkil qilishni Yaponiya yo'lini tanlashdi. Yapon yo'lini tanlashdi va bu usulni qisman yana ham optimallashtirgan holatda o'rganib chiqib yo'lga qo'yishni boshladi. Endi mana shu sifat to'g'raklarini tashkil qilgan mamlakatlarni biz qanday ajratib olishimiz mumkin yoki bir qarashda biz qanday bilsak bo'ladiki, qaysi mamlakatlar sifat to'g'raklari aktiv ishlayotganligini? Amerika, Yevropa, Yaponiya, Xitoy. E'tibor qarataligimiz bu mamlakatlar demak iqtisodi bo'yicha jumlada yetakchi o'rinlarda. Avtomobil sozlikda Yevropada, Yaponiyada ham, Germaniyada ham. Hozir vaqtda shunday to'g'raklar deyarli hamma mamlakatlarda mavjud. Yevropaning barcha mamlakatlari sifat to'g'raklariga o'tib bo'lishgan. G'arbiy Yevropa korxonalarida to'g'raklarning natijalarini joriy qilish deyarli yuqori samaradorlik bilan amalga oshirilmoqda. Bu narsa sifat to'g'raklarining faoliyati faqatgina korxona ishlarini yaxshilash bilan bir qatorda boshqarish apparatining ham ishlarini yaxshilash, ish yuritishni osonlashtirish, hujjatlar sonini kamaytirish, kelishib olish va qaror qabul qilishni takomillashtirish masalalari bilan ham shug'ullanadi. Ko'rasizmi, bu yerda o'sha korxona ishlab chiqaradigan mahsulotni standart talablardan tashqari, demak, o'sha sifat to'g'raklari vakillari tomonidan qo'shib berilgan qo'shimcha berilgan takliflarni ham o'rganib, qo'shimcha sifatni oshirishda yoki hujjatlashtirishda yoki qaror qabul qilishda yengillik sifatida ham foydalanish. Mutaxassislar fikricha, Yevropa firmalarida to'g'raklar joriy bo'lishi Yaponiyanikidan jadalroq ketyapti. Haqiqatan ham e'tibor qaratadigan bo'lsak, oxirgi yillarda, oxirgi 20 yil ichida
Avrupa mahsulotlari demek dünya pazarında yetakchi o'rinni egallab turibdi. Shundan ham ma'lumki, demak Yaponiyaning sifat o'g'riklaridan ko'ra G'arbiy Yevropaning sifat o'g'riklari jadal ishlayotganini ko'rsak bo'ladi. Belgiyada shunday to'g'raklar tashabbuskorlari sifatida to'g'rakning amaliy assotsiatsiyasi qabul qilingan. Assotsiatsiyaga birlashilgan. Qarang, Yevropaning ichida demak Belgiya ham o'ziga xos sifat o'g'rakni tashkil qilgan. Bu sifat o'g'riklari boshqa mamlakatlarda korxonalarda demak har bir korxonaning o'zining sifat o'g'riki bo'ladigan bo'lsa, Belgiyada esa assotsiatsiya tashkil qilingan. Demak, sifat to'g'raklarining assotsiatsiyasi bor. Demak, assotsiatsiya orqali boshqarilib turiladi. Bu shu sifat to'g'raklarini ishlashini yana ham mukammalligini oshirib boryapti. Mamlakatdagi ko'pgina firmalar sifat nazoratining yalpisiga joriy qilish yo'lini tutdi. Bu esa o'z navbatida sifat to'g'rak maqomini birmuncha oshirib boryapti. 1986-yilga kelib Italiya milliy assotsiatsiyasi sifat to'g'raklarini tashkil qildi. Bu vaqtga kelib, demak 400 dan ortiq korxonada sifat to'g'raklari mavjud bo'lib, sifat to'g'raklarda demak 4400 dan ortiq korxonalar tashkil qilingan bo'lsa, bu 400 korxonaning ichidan 4000 dan oshib ketdi sifat to'g'raklarining soni. Mutaxassislarning fikriga qaraganda, korxonalarda tuzilgan sifat to'g'raklari 96% yutuqqa erishildi. Italiyada demak sifat to'g'raklarini joriy qilgan korxonalarda demak bularni sifat to'g'raklarining foizi ishlab chiqarishdagi nimasi 96% oshib ketyapti. Demak, Shved assotsiatsiyasi ham bor Yevropada. Demak, Shved assotsiatsiyasi 110 korxonani birlashtirgan, hammasi bo'lib mamlakatda 500 shirkat o'z ijrosiga ega. Undan keyin Xitoy Respublikasi. Xitoy Respublikasi demak 80-yillarda mamlakat bo'yicha 400 mingdan ortiq sifat to'g'raklari mavjud bo'lgan bo'lsa, 85-yilga kelib ularning soni 500 mingdan oshib ketdi. Sifat to'g'raklari kollektiv ta'sir ko'rsatib, ularning mahsulotining sifatini yuqori darajada ta'minlashga xodimlar safarbar qiladi. Shuningdek, shuning uchun ko'pgina mamlakatlarda bu masalaga birinchi navbatda masala deb qaraladi. Mana shu sifat to'g'rakini tashkil qilishni asosiy masala yuzasidan e'tibor qaratilyaptiki, demak, xalqaro bozorga rivojlangan mamlakatlar bozoriga kirishimiz uchun demak albatta sifat to'g'ragini tashkil qilishini biz shu shunaqa xulosaga kelishimiz mumkinki, sifat to'g'ragini tashkil qilishimiz kerak ekanligini tushunib yetyapmiz. Endi mavzumuzning ikkinchi qismi bu eksport auditorlar. Eksport auditor o'zi kim? Eksport auditor sertifikatlar sohasidagi muassasa va korxonalar faoliyatini baholash va nazorat qilish huquqiga ega bo'lgan attestatlangan shaxsga aytiladi. Biz bu yerda ekspert auditor, auditor va ekspertlarni farqlab olishimiz kerak bo'ladi. Demak, ekspert auditorlar muayyan talabiga javob berish kerak. Ya'ni qanaqa talablar? To'liq ma'lumotli va sertifikatlashtirish sohasida yetarli bilimga ega bo'lib, faoliyati sertifikatlashning ma'lum turi bo'yicha attestatlangan bo'lish kerak. Oliy o'quvni tamomlagandan so'ng kamida 5 yillik mehnat staji bo'lishi kerak. Oliy ta'limdan keyingi mehnat stajini va bu 5 yil mehnat stajini eng kamida 3 yili standartlashtirish sohasida ishlagan bo'lishi kerak. Endi ekspert auditor chuqur bilimli, tadbirkor bo'lmoqli lozim. U quyidagi sohalar bo'yicha bilimni mukammal egallagan bo'lishi kerak. Birinchisi, respublika sertifikatlashtirish milliy tizimining qoida va tartiblarini, sertifikatlashtirish o'tkazish bo'yicha bilim va me'yor hujjatlarini tushunish kerak. Sertifikatlashtirish va akkreditatsiya bo'yicha asosiy ishlar mazmunini, mohiyatini tushunish kerak. Sertifikatlashtirish va akkreditatsiya bo'yicha iqtisodiy va huquqiy asoslarni bilish kerak. Mamlakat ichidagi va chet ellardagi sertifikatlashtirish va akkreditatsiya tajribalarini, standartlashtirish metodologiyasi sifat tizimlarining asoslarini va oxirgisi tekshiruv o'tkazish bo'yicha sifatni boshqarishning statistik usullarini o'rgangan bo'lishi kerak. Bugungi mavzumiz qisqacha shulardan iborat edi. Savol-javoblar bo'lsa, kutib qolamiz.